Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Mana kecha video chiqargandik, ishga turkiy shuvoq, sementli shuvoq haqida mana. Mana bu xonamizni 43 kvadratli xonamiz mana bo'ldi hozir. Shukurki jarayonlar, ya'ni zatirga bo'lyapti. Va fasadga o'tdik mana hozir, 1 soat bo'ldi. Mana fasad qismi zilkalarini tashlab, ishga turkiy jarayonni mana boshlab oldik. Narxlarni kecha ham aytib o'tgandik, 20 ming jilkaga mana shu uchastka 600 kvadratga yaqin shuvog'imiz bor. Mana vannaxona, tandirxona, kuxni mana bunimiz, mana bu xonamiz, mana bitta derazalik zimni qishki uy. Mana bu yerga 3ta xonamiz bor, ichimich qilingan. Fasadlari, darvozaxona mana 8 ga 5 lik. Mana ko'cha fasadlarimiz, yonboshlar, hamma joy shuvoq, sementli ishga turka bo'ladi. Jilkaga 20 mingdan aytdik. Va aboy, burchatga, jitga aboy barchalarini o'zimiz qilamiz, shu vaqtcha qurilishlarni. Batafsil kuzatib boringlar azizlar. Ish jarayonlaridan lavhalar bo'ladi, narx-navolarini aytib ketamiz. Kimni qiziqtirgan savollar bo'lsa kutamiz va kanalda mehmon bo'lganlar qizil podpisasini bir marta bosib seri rang qilib qo'yasizlar va obuna bo'lib qo'yinglar azizlar. Juda ham xursand bo'lamiz, mehnatimizni nima deydi bir rag'batlantirsangizlar va bitta like bosib qo'yasizlar bizni mehnatimiz uchun azizlar. Musofirda ko'radigan aka-ukamizga kuch quvvat sog'lik tilaymiz, hammaga omad. Otilamiz. 6 tonna sement kelgan mana. 600 kvadratga. Eng zo'r 50 ming dan olingan 450 marka. Juda ham zo'r sement. Sifati 100% garantiya javob beriladi. Standart 3taga bitta edi bizga nima deydi? Mana aravamizga 50 kilo 2 aravaga qo'shamiz. 3 standart bo'yicha 3 aravaga bitta 50 kilo qo'shish kerak, biz 2ta qo'shamiz. Sababi uzoq muddat chida berish uchun ishga turganmiz. Fasadga namlik, zax shuni hisobiga sement sal ko'proq qo'shamiz. Sifat yaxshi bo'ladi ham. Nima deydi? Ustani qiynamaydi, ishimiz chiroyli chiqadi. Shuning uchun bizani asosiy maqsadimiz sifat. Birinchi o'rinda sifat turadi bizga. Hammaga omad, sog'lik salomatlik, kuch quvvat tilaymiz. Bizni kuzatib boring, do'stlarga ulashing, yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yamiz. Hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz. Biz davom etamiz azizlar. Noldan ishni oldik, mana ko'rsatamiz. Mana bu yerda istashga bo'ladi. To'liq 200-250 kvadratdan ko'p istashkamiz bor, mana shu yerlarni ko'rsatamiz. Barchaga omad, sog'lik salomatlik.